eritmalar o'n sakkizinchi test qirq gram natriy gidroksid eritmasida o'n to'rt u ikki gramm fosfat angidrit eritilganda evimalar nisbatdagi nordan tuzla aralashmasi hosil bo'ldi ishqor eritmasining konsentratsiyasini hisoblang ho'p qirq gramm natriy gidroksid eritmasida o'n to'rt u ikki gramm fosfat angidrit eritilibdi buni natriy gidroksidni biz hali bilmaymiz konsentratsiyasini va o'sha uchun yapti konsentratsiyasini plyus p ikki o besh demak hosil bo'ladi birinchi bosqichda işte. demak natriy demak gidrofosfat natriy gidroksid плюс натрий d gidrofosfat hosil bo'ladi demak natriy gidrofosfat demak ushbu reaksiyada ushbu reaksiyada ishtirok etayotgan fosfor besh oksidi fosfor besh oksidi 0.1 butun bir mol nol butun bir mol bir mol fosfor besh oksiddan demak reaksiyani tenglashtiradigan bo'lsam agar 2 mol hosil bo'lish kerak mana bu di demak 0.1 bir moldan 0.2 mol hosil bo'lish kerak va keyingi reaksiyada shu 0.2 mol ishtirok etishi kerak faqat bu endi ortib qolish kerak natriy gidroksidi nechidir mol reaksiyaga kirish kerak bu yerda hozir reaksiyaga kirishgan moli natriy gidroksidda ga 2 bo'lsa 0.1 ga 0.2 ikkisi reaksiyaga kirishdi va yana natriy gidroksid ortib qoldi va hosil bo'lgan tuz bilan yana reaksiyaga kirishadi nechidir x mol va bu yerda hosil bo'ladi o'sha 1 molidan 1 mol va bu yerda ham 1 mol mol nisbati 1 1 1. demak x moliga reaksiyaga kirishadi x va bundan ham hosil bo'ladi x demak ortib qoladi bundan 0.2 minus x va mana shu teng bo'lish kerak ekvimollar degani ekvimollar degani mana bu yerdagi teng mol nisbatda degan. teng molda yoki natriy gidroksid natriy digidrofosfat va natriy gidrofosfat teng mol bo'lishi uchun nol ikki minus ik ks ga teng bo'lishi kerak buni ishlaydigan bo'lsam nol ikki barobar ikki k ik barobar nol bir chiqadi ya'ni x nol birga teng bo'lishi kerak ekan ortib qolgan natriy gidroksid nol bir bo'lishi kerak ekan dastlab reaksiyaga kirishgan nol ikki bo'lishi kerak ekan hammasi bo'lib nol uch bo'lishi kerak ekan nol uch nol uch natriy gidroksidni massasini hisoblayman nol uch ko'paytirilgan qirq barobar o'n ikki gramm qirq gramm eritmasi bor edi dastlab bu yuz foiz yuz foiz o'n ikki gramm eritmasini o'n ikki gramm natriy gidroksid massasini hisoblasam bu o'ttiz foiz chiqadi demak s variant bo'ladi javob